assalomu alaykum efirda xalqaro hayot dasturi amerika ovozi studiyasida men odil ro'zaliyev bugun sakkizinchi dekabr ikki ming o'n yettinchi yil pokistondagi sunniy jangari guruhlar shiyalarni yo'ldan adashgan musulmonlar deb mamlakat bo'ylab e'tiqodi uchun nishonga olib kelgan hazoralar ham ana shunday hujumlardan istisno emas hukumat ularni qo'shimcha himoya bilan ta'minlamoqda ammo bu choralar hazoralar iqtisodiy imkoniyatlari va shaxsiy erkinliklarini cheklab qo'ymoqda ala xaris oliy ma'lumot olib yaxshi ish topishni orzu qilgan biroq maktabni bitirgach bunday imkoniyat bo'lmadi unda universitetga qatnash uchun xazoralar uchun xavfli hududlardan o'tishi kerak edi. Shu sabab sinfdoshlarining 70-80 foizi oliy o'quv yurtiga kirish g'oyasidan voz kechdi ba'zilari bu yerlardan ko'chib ketdi qolganlarining esa ishini tayini yo'q deydi u yigirma bir yashar ali shiya bo'lib yillar davomida sunni jangarlar ularni pokistonda nishonga olib keladi Jangarlar uchun hazoralarni tanish ham topish ham oson ularning qonida mo'g'ullar ham markaziy osiyoliklar ham bor ular asosan balujiston viloyatining poytaxti kvetta shahridagi ikkita yirik mahallada turishadi so'nggi 10 yilda yuzlab xazora o'ldirilgan mahalliy qabristonda suiqasd hurujlari va boshqa turdagi hujumlarda qurbon bo'lganlarning ko'plab qabrlarini uchratish mumkin zo'ravonliklar bu elat turmushiga katta zarba bo'ldi ikki ming o'n uchinchi yilda yuzlab hazoralar qator hurujlarda nobud bo'lganidan so'ng hukumat ularni qo'shimcha himoya bilan ta'minladi hazoralar yashaydigan hududlarga kirishda nazorat punktlari o'rnatildi ba'zi joylarda qalin devorlar qurildi shundan so'ng hazoralarga qarshi hujumlar kamaydi biroq himoya choralari ularning turmushini cheklab qo'ydi iqtisodiy jihatdan bo'g'ib qo'yishdi bizni shahar bo'ylab ko'plab do'konlarimiz bor edi birortasi qolmadi transport biznesimiz ham bor edi hozir esa mahallamizdan chiqolmay qoldik deydi hazora demokratik partiyasi a'zosi ahmad ali ko'hzod kvettadagi hazoralarga ko'ra hukumat ko'rayotgan choralar muammoni hal qilayotgani yo'q islomobod xazoralar uchun xavfsiz rayonlar va yo'llar belgilagan ammo shaharning ayrim qismlari ular uchun xavfli hisoblanadi va bu rayonlarda ishlagan odamlar ishini tashlashga majbur bo'ldi mahallamizdan chiqa olmay qoldik asirlar kabimiz deydi ular oqibatda yoshlar arosatda qolgan na o'qishini davom ettira oladi na ishga kira oladi oilasini boqaman deb niyat qilgan xazoralar o'zi yordamga muhtoj bo'lib qolgan siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz vashingtondan men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling